Svet va gaz narxi har yili oshadi. 3 yilda emas, har yili. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 15-iyunidagi yoqilg'i energetika tarmog'ida tarif siyosatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 337-sonli qarorga ko'ra, O'zbekistonda elektr energiyasi va tabiiy gaz uchun narxlar 2026-yildan boshlab 3 yildan kam bo'lmagan muddatda amal qilishi belgilangan edi. Ammo qaror kuchga kirishidan bir kun oldin 31-mart kuni Vazirlar Mahkamasi yana bir qaror qabul qildi va endi elektr va gaz narxi har yili oshadigan bo'ldi. Yangi qabul qilingan qarorga ko'ra 201 kWh-dan 500 kWh-gacha bo'lgan elektr energiyasi iste'moli uchun alohida tariflar joriy etiladi. Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 16-aprildagi qarorga ko'ra 2025-yilning 1-apreldan elektr va gaz uchun narxlar oshishi kutilayotgan edi. Unga ko'ra, maishiy iste'molchilar uchun oyiga 201 kWh-dan 1000 kWh-gacha sarflangan elektr energiyasi uchun narxlar 1000 so'mdan hisoblanishi kerak edi. Hukumatning 31-martdagi so'nggi qaroriga ko'ra esa bu narxlar 800 so'm etib belgilandi. Qisqacha aytganda, hozirda maishiy iste'molchilar 200 kWgacha 450 so'mdan, 201 kWdan 500 kWgacha 900 so'mdan to'lamoqda. 1-maydan boshlab esa 200 kWgacha 600 so'mdan, 201 kWdan 500 kWgacha esa 800 so'mdan 1000 so'mdan to'lanadi. Bunda har ikki holda ham iste'molchilar umumiy hisobda 360 ming so'm to'lanadi. Agar to'lanadigan summa o'zgarmaydigan bo'lsa, buning uchun yangi qarorga ne hojat deganlar uchun qarordagi asosiy jihatga to'xtalsak, yangi qarorga ko'ra 2026-yil 1-yanvardan boshlab har yili 1-maydan elektr energiyasi va tabiiy gaz narxlari bir marotaba yillik inflyatsiya darajasida kelib chiqqan holda 10% yuqori bo'lmagan miqdorda indikatsiya qilib boriladi. Ya'ni har yili mamlakatda inflyatsiyadan kelib chiqib narx o'sib boradi. Ma'lumot uchun 2024-yilda O'zbekistonda yillik inflyatsiya darajasi 9,8% ni tashkil etgandi. Agar bu joriy yilda inflyatsiya 10% ni tashkil etsa, kelasi yilda svet va gaz narxining ham 10% ga oshishini belgilaydi. Avvalo 2024-yilning 15-iyunida Vazirlar Mahkamasi tomonidan yoqilg'i energetika tarmog'ida tarif siyosatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror qabul qilingani ta'kidlash zarur. Unda 2031-yilgacha bo'lgan davrda O'zbekiston yoqilg'i energetika tarmog'idagi tarif siyosatining asosiy yo'nalishlari kelib chiqiladi. 2024-yilning 16-apreldagi hukumat qarorida 2024-2025 yillarda yoqilg'i energetika resurslari narxlarining bosqichma-bosqich o'zgarish grafiki ishlab chiqarilgan. Ammo mart oyi so'ngida Prezident topshirig'i asosan Vazirlar Mahkamasining 28-martdagi qaroriga ko'ra narxlar o'tgan yili belgilangandan farqli ravishda 1-apreldan emas, 1-maydan oshiriladigan bo'ldi. Bundan tashqari, Vazirlar Mahkamasining 31-martida yana bir qaror qabul qilindi va unga ko'ra 2026-yildan boshlab elektr va gaz tariflari har yili 1-maydan inflyatsiyani hisobga olib 10% dan oshmagan holda ko'tariladigan bo'ldi. Vaholanki 2026-yildan boshlab gaz va svet uchun narxlarni kamida 3 yilga o'zgarishsiz qondirish reja qilingandi. Yodingizda bo'lsa, o'tgan 2024-yil 1-maydan boshlab elektr va gaz uchun to'lovlar miqdori oshirilib, energiya resurslar iste'moliga limit joriy etilgan edi, deyiladi xabarda. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.